Inson hech nima yemay, ichmay qancha yashashi mumkin? 11 yil. Bunga ishonasizmi? Hindistonlik ruhoniy Jani Prahlad buni isbotlab berdi. Ushbu inson 11 yil davomida hech nima yemagan. Jani Prahlad 1929-yil 13-avgustda Hindistonning Gujarat shahrida tavallud topgan. U hozirda Hindistondagi Ambamata g'orida yashaydi. Bir paytlar u eng uzoq vaqt ochlikka chidagan inson sifatida tanilgan edi. Shundan keyin 2003-yilda uni 100 ta olim tibbiy ko'rikdan o'tkazib, ochlik sinovini boshlashdi. U dastlab 10 kun davomida, keyin esa 44 kun davomida umuman hech narsa iste'mol qilmadi, hatto bir tomchi suv ham ichmadi. Sinovni o'tkazgan Ahmadobod instituti xodimlari endilikda Jani Prahladning bu kashfiyotini, agar uni kashfiyot deyish mumkin bo'lsa, Hindiston harbiy kuchlarida xizmat qiladigan harbiylarga qo'llashni ko'zlashyapti. Shundan keyingi 11 yil davomida Prahlad faqat suv ichganligini ommaviy axborot vositalari xodimlariga ma'lum qilgan. Oziq-ovqat esa uning uchun mavjud emasligini bugungi kunda u qayta-qayta takrorlayapti. Ammo Jani Prahladning dietasi bu inson organizmi uchun juda katta xavf tug'dirishini nafaqat Hindiston, balki Yevropaning va Amerika Qo'shma Shtatlarining ko'zga ko'ringan professorlar ham tasdiqlaydi.